Yaxshi suhbatdosh bo'lishning oddiyligi. Bizni yangi odamlar bilan tanishtirishganda ko'p hollarda ular bilan bir necha daqiqa safsata sotamiz va hatto xayrlashayotgan paytimizda ularning ismlarini eslay olmaymiz. Siyosiy arbob o'zlashtirish lozim bo'lgan eng birinchi darslardan biri quyidagilardan iborat. Saylovchining ismini yodda tutish. Bu davlat arbobiga xos donolikdir. Uni esdan chiqarish unutilib ketilishiga mahkumlikdir. Ish borasida va ijtimoiy muloqotlarda ham bu qobiliyat siyosatdagidek asqotadi. Shunday qilib, odamlarga yoqishni istasangiz, 3-chi qoidaga amal qiling. Doim yodda tuting, odam ismi har qanday tilda ham eng yoqimli eshitiladigan so'zdir va har bir odam uchun o'z nomi boshqa har qanday so'zdan ko'ra qadrliroqdir. Yaqinda meni bridge o'yiniga taklif qilishdi. To'g'risi, men u o'yinni bilmayman. Taklif qilganlar orasida men kabi bu o'yinni bilmaydigan bir ayol ham bor edi. Mening taniqli firmada menejer bo'lib ishlashligimni va shu tufayli ko'p sayohatlarda bo'lganimni eshitib, ko'rganlaringiz, eshitganlaringiz haqida gapirib bersangiz, deb iltimos qildi. Divanga o'tirganimizda u yaqinda eri bilan Afrikada bo'lganini aytib qoldi. Afrika, xitob qildim men. Qanday qiziqarli. Men har doim u yerga borishni orzu qilaman. Lekin Aljirda bir kun bo'lganimni hisobga olmasa, men u yerda hech ham bo'lmaganman. Aytingchi, siz katga hayvonlar yashaydigan joyda bo'lganmisiz? Ha, qanday omadingiz kelibdi? Sizga havasim keldi. Iltimos, menga Afrika to'g'risida so'zlab bering. Uning hikoyasi 45 daqiqa davom etdi. U mening qayerlarda bo'lganligimni boshqa so'ramadi ham. Nega endi mening sayohatim haqidagi hikoyam kerak emas edi? Unga eng keraklisi bu qiziqib uning gaplarini eshitadigan, o'z xususida gapirishga va qayerda bo'lgan haqida hikoya qilib berishga imkon yaratadigan odam kerak edi. George Grunberg tashkil qilgan tushlik paytida men bir mashhur botanik bilan tanishib qoldim. Ilgarilari men botaniklar bilan hech suhbatlashmagan edim va u meni lol qoldirdi. Men uning gaplashish, Luther, Berbenika deb ataladigan o'z xonaki gullar haqida gapirganida hayron qoldim. Mening o'zimda ham kichkina xonaki gul borligini aytganimda, u menga bu gulni qanday qilib o'stirish kerakligi haqida maslahatlar berdi. Biz tushlikda mehmonda edik. U yerda bizdan tashqari yana 12 ta mehmon bor edi. Biz mehmondorchilikning hamma qoidalarini buzib, bir necha soat suhbat qurdik. Kech bo'ldi. Men kelganlarga xayrli tun tilab ketmoqchi bo'ldim. Shunda botanik mehmonga murojaat qilib, men haqimda bir qancha yoqimli so'zlarni aytdi. Uning so'ziga ko'ra, men eng yaxshi suhbatdosh ekanman. Yaxshi suhbatdosh? Mena? Axir men suhbat davomida birorta ham gap gapirmadim-ku. Men hatto gapirishni xohlaganimda ham gapira olmas edim. Chunki botanika xususida mutlaqo hech narsa bilmas edim. Mening bor yo'g'i qilgan ishim hikoyasini diqqat bilan eshitganimdir. Men uni samimiy qiziqish bilan eshitdim. U buni his qildi. Tabiatan bu unga yoqdi. Diqqat bilan eshitish bunday odamlarga qilishingiz mumkin bo'lgan eng katta yaxshilikdir. Kamdan-kam odamlargina deb yozadi Jack Woodford. O'zlarini zavq bilan eshitishlardan quvonmaydilar. Lekin men botanikni zavq bilan eshitish bilan birgalikda uning ishlariga yaxshi baholar berib, undan maqtov so'zlarini ayamadim. Men unga bizning suhbatimiz nihoyatda qiziqarli va ajoyib bo'ldi deganimda haqiqatni gapirgan edim. Men unga uning bilganlarini bilmaganligimdan afsuslanayotganligimni aytganimda to'g'risini gapirgandim. Men u bilan dalada aylanishni juda xohlashimni aytganimda haqiqatdan ham buni xohlagan edim. Men unga siz bilan albatta yana uchrashishimiz kerak deganimda ham haqiqatdan rost gapirgan edim. Bu so'zlarim bilan uni haqiqatda yaxshi suhbatdosh ekan deb o'ylashga majbur qildim. Va men haqiqatdan ham yaxshi tinglovchi bo'lgan edim. Hamda uni o'zi haqida gapirishga rag'batlantirdim. Ish borasidagi suhbat muvaffaqiyatli bo'lishning siri nimada? Charles Elliotning aytishicha, ish borasidagi suhbat qiziqarli bo'lishining hech qanday siri yo'q. Eng muhimi, siz bilan gaplashayotgan odamga katta
katta diqqat bilan qarashingiz kerak. Bundan yoqimliroq narsa bo'lmasa kerak. Judayam tushunarli, to'g'rimi? Bu holni anglash uchun 4 yil Dorilfununda o'qish shart emas, lekin menga va sizga qimmatbaho binolarni ijaraga oladigan, do'konni chiroyli ko'rgazma bilan to'ldiruvchi, tijoratga yuzlab dollar sarflaydigan va lekin yaxshi tinglovchi bo'lishga aqli yetmaydigan sotuvchilarni ishga yollaydigan savdogarlar ma'lum. Bunday sotuvchilar xaridorlarning so'zini bo'ladi. Unga qarshilik bildirishadi. Ularni achchiqlantiradilar va hatto do'kondan haydab chiqarishgacha boradilar. George Wooten bilan bo'lgan voqeani olib ko'ring. Darslarimdan birida u menga quyidagi voqeani hikoya qilib berdi. U shaharning sanoat markazida joylashgan Universal do'konlardan biridan kostyum sotib oladi. Lekin savdo muvaffaqiyatsiz chiqadi. Kostyum ko'ylakning yoqasini kirlantiradi. U kostyumni do'konga qaytarib olib keladi. Uni sotgan sotuvchini topadi va yetishmovchiliklarni aytishga harakat qiladi. U gapirishni boshlash bilanoq sotuvchi uning so'zlarini bo'ladi va "Biz bunday kostyumning mingtasini sotdik. Sizning shikoyatingiz biz eshitayotgan birinchi shikoyatdir," deydi. Sotuvchi aytgan gapining asosiy mazmuni shunday edi. Lekin u juda qo'pol ohangda gapirdi. Uning janjali ohangi xuddi "Yolg'on gapiryapsiz, bizni ahmoq qilyapman deb o'ylayapsizmi? Men sizga ko'rsatib qo'yaman," deyotgandek edi. Bu tortishuv avjiga chiqqanida yana bir sotuvchi kelib qo'shiladi. Qora katta rangdagi kostyumlar boshida shunday aynidi, tushuntiradi u. "Biz hech narsa qila olmaymiz. Bu narxdagi hamma kostyumlar shunday. Hamma gap ularning bo'yamasida." Bu vaqtga kelib ichimdan titroq chiqa boshladi, deydi Wooten. O'z hikoyasini davom ettirar ekan. Birinchi sotuvchi mening rostgo'yligimga shubhalandi. Ikkinchisi esa past navli mol sotib olganimga shama qildi. Mening jahlim chiqib ketdi. "Men kostyumlaring bilan qo'shmozor bo'linglar," deb endi baqirmoqchi bo'lib turganimda bo'lim mudiri kelib qoldi. U o'zining ishini bilardi. U mening fikrimni to'laligicha o'zgartirib yubordi. U jahli chiqib turgan odamni dam o'tmay xaridorga aylantirdi. Qanday qilib u bunga erishdi? U uch narsani amalga oshirdi. Birinchidan, u mening gapimni boshidan to oxirgacha diqqat bilan eshitdi. Ikkinchidan, gapimni tugatgandan keyin sotuvchilar yana men bilan tortisha boshladi. U esa sotuvchilar bilan ham tortishib, mening nuqtai nazarimni himoya qildi. U ko'ylagimning yoqasidagi kir kostyumdan qolganligiga shunchaki qo'shilmasdan, yana qat'iyat bilan xaridorni qoniqtirmaydigan mol bizning do'konimizda sotilmasligi kerak, deb aytdi. Uchinchidan, u tashvish nimada ekanligini anglay olmayotganligini ochiqdan oldi va "Men bu kostyumni siz nima qil desangiz shunday qilaman," deb ro'y rost aytdi. Bir necha daqiqa oldin men unga "Bu la'nat kostyum o'zingga buyursin," deb aytmoqchi edim. Lekin endi bo'lsa, men unga "Men sizdan faqat maslahat so'ramoqchi edim. Men bu holat vaqtinchalikmi yoki uni nima qilishim mumkin?" deb savol berdim. U menga kostyumni yana bir hafta kiyishni taklif qildi. "Agar shunda ham norozi bo'lsangiz, uni qaytarib olib keling. Biz uni sizga yoqadigan kostyum bilan almashtiramiz. Sizga shuncha tashvish ortirganimiz uchun uzr," deb yana kechirim ham so'rab qo'ydi. Men do'kondan mamnun chiqdim. Hafta oxirida kostyum yoqamni boshqa kir qilmadi. Menda esa bu do'kon va uning mudiriga bo'lgan ixlos yana ham ortdi. Bunday odam rahbar bo'lganligi ajablanarli emas. Uning xodimlariga kelsak, ular bir umrga sotuvchi bo'lib qolaveradilar. Yo'q, ularni ehtimol xaridor bilan boshqa uchrashmaydigan joyga o'tkazishsalar kerak. Intervyu olish bo'yicha chempion Isaac Morkson tasdiqlashicha, ko'pchilik odamlar boshqalarni diqqat bilan tinglashni bilmaganlar uchun ham ularda yoqimli taassurot hosil qila olishmaydi. Ular boshqalarni eshitishdan ko'ra o'zlar ko'proq gapirishga intiladilar. Buyuk odamlar menga yaxshi ma'ruzachidan yaxshi tinglovchini ortiq ko'rishlarini, yaxshi tinglash boshqa xislatlardan ko'ra kamroq uchrashini aytishgan edi. Yaxshi tinglovchilarni faqatgina buyuk odamlargina emas, eng oddiy odamlar ham e'zozlashadi. Faqatgina o'zi haqida gapiruvchi odam faqat o'zi haqida o'ylaydi. Faqat o'zi haqida o'ylaydigan odam, deydi Kolumbiya universitetining doktori.
tuzalib bo'lmas madaniyatsiz kishidir. U bilimli bo'lsa ham baribir madaniyatsizdir. Shuning uchun agar yaxshi suhbatdosh bo'lishni istasangiz, avvalo diqqat bilan tinglovchi bo'ling. Qiziqarli odam bo'lish uchun boshqalar bilan qiziqa bilish kerak. Odamga shunday savol beringki, u sizga zavq bilan javob qaytarsin. Uning o'zi va o'zining yutuqlari haqida gapirishni rag'batlantiring. Yodingizda tuting, siz bilan suhbatlashayotgan odamni sizni muammolaringizdan ko'ra o'zining ehtiyojlari va muammolari ko'proq qiziqtiradi. Uni millionlab odamlarni qirib tashlayotgan ocharchilikdan ko'ra ko'proq o'zining tish og'rig'i bezovta qiladi. Shuning uchun agar yaxshi suhbatdosh bo'lishni istasangiz, 4 qoidaga amal qiling. Yaxshi tinglovchi bo'ling. Boshqalarni o'zlar haqida gapirishlariga rag'batlantiring. Doim yodingizda tuting, siz bilan suhbatlashayotgan odam sizning ishingiz bilan qiziqmasdan, balki o'zi bilan, o'zining xohishlari va muammolari bilan qiziqadi. Va eng asosiysi, uning ismini yodingizdan chiqarmang. Shunday qilib, sabrli tinglovchi bo'ling.